Keyin bir anavi популярный bola bor. Haligi nima edi, mistermi, sirmi? Ya, janob Rasul. Siz meni qanotimsiz, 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 dada. Men sizdek bo'lgim kelar, sizga o'xshab yurgim kelar, dada. G'amxo'rim, dada. Masallarga nima? Qo'g'irchoq bu ya. Qo'g'irchoq. Menga qarang. Abaki. Haming ketadimi? Men ishga borishim kerak hozir. Ishga borib ham shuni yuvib Ishdagilar aka keldingizmi? Nimasi? Okaman. Ha. Singlim. Ha, aniq shunday deydi bunaqa ketishimga. Singlim demasin, Sami. Ko'zida oching. Dadada erkak bo'ladi, qizim. Ko'zida oching. Man unaqa Afruz. Zatoman qizman. Oching. Oching. Qizlar qiladi. Dadanim qiladim, ayayniqi. Qilamay. Afruz ketmaydi, qizim, sharmanda bo'laman. Ketadi. Yursangiz yaxshi pishqilib yursangiz ketadi. Pishqilib kerak. Men вообще-то tahorat qilib chiquvdim hozir asrda o'qiyman deb. O'chmayapti. Foydasiz. Da o'chmayaptimi? Yursa o'chadi. Yo'q, e. Balki spirt bilan yoki ish qilish kerak edi. Qilish kerak edi pichoq bilan keyin. O'zida oching. Ochib yeyman. Shakarim. Aytalim. Yo'qol. Shishmak.